assalomu alaykum az aziz obunachilar va aziz yurtdoshlar agar kanalimda yangi bo'lsangiz kanalimga a'zo bo'laman deb turgan bo'lsangiz bu ishni darhol qiling ya'ni mana shu yerdagi qizil tugmachasini подписаться tugmachasini bosib qo'ying va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu sizga bizning keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi azizlar kanalimga kirsangiz kanalimda dan ortiq tibbiyot tomonlama juda ham foydali videoroliklarimiz bor bu videoroliklarimiz sizlarga foydali bo'ladi degan umiddamiz azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz ijtimoiy işte, tarmoqlardan ko'p kelib tushayotgan savol bo'yicha ya'ni auliyatsiya va homiladorlik haqida homiladorlikka qanday tez erishish haqida azizlar vaqtni o'tkazmasdan qani unday bo'lmasa ketdik azizlar mavzuni boshlamasdan oldin mana shu video tagiga layk bosib komentariyaga o'zingizni yoshingizni va yashayotgan manzilingizni yozib qoldiring sababi meni qaysi auditoriya ya'ni qaysi yoshdagi auditoriya kuzatayotganini va qaysi shahar yoki davlatdan kuzatayotganini bilishim uchun azizlar unda boshladik avulyatsiya bu tuxumdondan tuxum hujayrasining yorilib chiqishi va spermatozoidning kutishi agar shu paytda aulyatsiya bo'lgan paytda spermatozoid keladigan bo'lsa mana bu ovulyatsiya bo'lsa spermatozoid kelib u bilan оплодоtvoreniya bo'ladigan bo'lsa ayol homilador bo'ladi endi savol tug'ilishi mumkin alyasiyani qanday aniqlaymiz deb albatta avlyatsiyani aniqlash muhim sababi shu paytda shu oralig'da jins aloqa bilan shug'ullansangiz homiladorlik bo'lish ortadi endi hozir qanday qilib aniqlashni sizlarga aytib o'taman masalan birinchi navbatda hayz siklini necha kun bo'lishini bilishingiz kerak bo'ladi agar hayz sikli o'rtacha hozir aytib o'taman bu ayollarda o'rtacha yigirma sakkiz kunni tashkil qiladi agar sizda o'ttiz kun bo'ladigan bo'lsa bu ə, siz o'n beshinchi kunni olasiz mana oddiy tushuntiraman hozir yanvar birinchi yanvarda sizda hayz keldi mana hayz keldi endi sizda hayz sikli o'ttiz kun mana o'ttizinchi yanvarda yana hayz keldi endi shuni o'rtasi ya'ni o'ttiz kunni o'rtasi 15 bo'ladi ya'ni 15 yanvar kuni sizda avulyatsiya bo'ladi endi azizlar sizda 15 kuni avulyatsiya bo'lsa shuni esdan chiqarmang azizlar 15 kuni avulyatsiya bo'lgandan keyin tuxum hujayra avulyatsiyadan keyin qirq sakkiz soat yashay oladi bu degani shu oralig'ida siz jins aloqa bilan shug'ullansangiz siz homilador bo'lishingiz ortadi ya'ni mana 15 beshinchi yanvarda sizda oulyatsiya bo'ldi siz avlyatsiyadan 3 kun oldin va 3 kun keyin jinsiy aloqa bilan kamida kuniga bir marta shug'ullanishingiz kerak bo'ladi bu degani 14 to'rtinchi o'n uchinchi o'n ikkinchi yanvar kunlari va bu o'n 16, 17, 18 o'n yanvar kunlari jinsiy aloqa bilan kuniga bir marta shug'ullansangiz homiladorlik bo'lishingiz ortadi endi olyatsiyani bu kalendar usuli edi aniqlashni endi keyingi usulini aytib o'taman keyingi usuli bu bazal temperaturani aniqlab aatsiyani aniqlash ya'ni bazal temperaturani aniqlash uchun e, nima qilish kerak buning uchun ertalab uyg'ongandan keyin o'rnimizdan turmasdan bazal temperatura o'lchanadi bu o'rtacha o'ttiz yetti o'ttiz yettiu ikki bo'ladi endi har kuni o'lchab e, kalendarga yozib borasiz endi oatsiya kuni примерно bu 14-15 kunlari sizda temperatura o'ttiz yettiu bo'ladi ya'ni ko'tariladi bu degani sizda ovulyatsiya jarayoni bo'ldi degani shu bilan siz ауляцияni kunini aniqlashingiz mumkin yana bir aniq metodlardan biri bu uzi yordamida ovulyatsiyani aniqlash albatta buning uchun uziga borib o'ziga tushib ko'rishingiz kerak bo'ladi endi yana bir savol kelib tushdi shunaqa ya'ni tez homilador bo'lish uchun qanday pozadan bilan shug'ullansak tez homilador bo'lamiz deb azizlar tibbiyot tomonlama hech qanday bir metod yo'qki tasdiqlangan qandaydir bir poza bilan shug'ullansangiz siz tezroq homilador bo'lib qolasiz degan shuning uchun azizlar bu haqida boshingizni qotirmang va albatta har qanday poza orqali ham homilador bo'lish mumkin endi yana bir savol tug'ilishi mumkin e, homilador bo'lolmayapman nima qilay deb shuni unutmang azizlar bir yil davomida hech qanday kontraseptiv vositalarsiz ya'ni himoyasiz jins aloqa qilib turib siz homilador bo'lmayotgan bo'lsangiz albatta reproduktologga uchrashishingiz kerak bo'ladi sababi har xil kasalliklar nazasida yoki arzimas bir kasallik nazasida ham homilador bo'lmayotgan bo'lishingiz mumkin shuning uchun buni o'z vaqtida aniqlab tekshirib keyin homilador bo'lishga kirishsangiz bo'ladi azizlar bugungi mavzularimiz bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz siz bilan doktor sabirov bo'ldi kanalimga a'zo bo'lish va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish va mana shu yerdagi video tagiga layk like bosib kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldirsangiz albatta xursand bo'lardim sog'ligingizga e'tiborli bo'ling xayr salomat bo'ling